Salom sizlar bilan men Pixeljon. Bu videoda biz sizlar bilan mana shu joyda survival qilamiz. Man mashaq tarafimga. Qoching. Bo'pti, Selli. O'zing bilasan. Balkim sendami, mendami olmos chiqib qolar. Menda chiqadi. Qayerdan bilasan? Ko'rasiz. Blok olmadingmi? Men ketdim. Chiqish joyi Tashavorasiz blok. Da. Qayerda endi chiqish joyi? Chiqish joyi ham yo'q. Mayli, borga baraka. Oltin olma. Voy. Oh, olmos chiqdi. Sallida olmos chiqdi, demak menda chiqmasligi ham mumkin. 25 ta Ulardan temir, qolaveraman. 9 ta, 9 ta oltin, bitta. Hozir mana shu yerdan hamma narsani shipirib ketish kerak bu yerdan. Menga blok tashlaverasan. Men chiqqanim yo'q-ku. 34 ta suvay. Bunda kuchi ham o'rgatib olsa bo'ladi. Mana shu sandiqlardan endi foydalanamiz. Bo'lmasam chiqolmaymiz. O'sha yerga qo'yamiz. Bo'ldingmi Salli? Yo'q. Chiqolmayapman. Men endi nima qilyapman? Ostini TNTlardan ham foydalansa bo'ladi. 9 ta TNT bo'lishi kerak. Va yana 3 tasi qoldi. TNT qolib ketdi. Bo'ldi, 9 ta bo'ldi. Menga tashlab yuboring. Men o'zim ham chiqishim kerak hali beri. O'sha yerga qo'yamiz sandiqni. Yana bitta sandiq bor. Buni ham olamiz. Tez-tez chiqish kerak, bo'lmasam xullas kech qolib ketamiz. Qo'yamiz, qo'yamiz. Endi TNTlarni ham qo'yib chiqamiz. Hozir mana bu blokni sindirsam xullas sal kuchayib olib videoni yo'qaman endi. Bo'lmasam hozir kuchayib oldik, endi yo'qurishga joy topamiz. To'xtang. Ya, tushib ketdim, sakrayman dedim. Ana yerda qo'y bor ekan. Mana shu qo'yni qilamiz. Endi g'orga tushish kerak demoqchi edim, bu qo'y ekan. G'or debman. Men ham. Xullas, men daraxt chopishni boshladim. Choping. G'or masalli bor, yo'qol. O'zing chop, boshqa. Menda axir nima yo'q? Nima yo'q? Mana yerda yana bitta qo'y bor ekan. Shuni ham o'ldirib yuboramiz. Tabor yo'q menga. Tabor yo'q bo'lsa mendami ayb? Qo'yni o'ldir, qo'yni. Sen o'ldirguningcha o'zim ham o'ldirib bo'laman. Mana. Bitta sigir ham bor ekan. Sigirni ham enasini ko'rsatamiz. Qani enasi? Bo'ldi, o'ldirdim. Enasi qani bo'ldi? Xullas, endi tez-tez chopish kerak daraxtni ham. Menga ishton kerak. Ishtonni o'zing top, ishtoning yo'qmi? O'zingiz ishtoningiz yo'q ekan. Chaqchaq ko'rinib turibdi. Xullas, 2-3 stak daraxt chopib olib, yana videoni yoqaman. Xullas, hammaga xayr. Sizlar bilan yana men Pixeljon bo'ldim.